Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining birinchi o'rinbosari hamda kanadalik qonun chiqaruvchilar ishtirokida parlamentlararo do'stlik guruhining birinchi onlayn uchrashuvi tashkil etildi. Unda Kanada O'zbekiston do'stlik guruhi raisi, ushbu mamlakat parlamenti jamoalar palatasi a'zosi Ziyod Abdultoyev, kanadalik senator va deputatlar ham qatnashdi. Kanada bilan bo'lib o'tgan onlayn muloqotda mamlakatimizning AQSh va Kanadadagi elchisi ham ishtirok etdi. Unda tomonlar dunyoda koronavirus tarqalishi bilan bog'liq holatga to'xtalib, har ikki davlatda mazkur global tahdidga qarshi kurashish bo'yicha qabul qilinayotgan chora-tadbirlar haqida ma'lumot berildi. Kanada O'zbekiston do'stlik guruhi raisi dastlab yurtimiz saylovlardagi ochiqlik va demokratik tamoyillar xususida so'z yuritdi. Ziyod Abultoyev so'zlariga ko'ra, mintaqa markazida joylashgan O'zbekiston iqtisodiy, siyosiy, demokratik jarayonlarning integratsiyasi son driverdir. O'zbekiston parlamentida 43 ta hamkorlik do'stlik guruhlari shakllantirilgan ikkita palatada. Parlamentlar aro aloqalarning rivojlanishiga hamda parlament diplomatiyasining rivojlanishiga katta e'tibor berilmoqda. Hozirgi kunda O'zbekistonda parlament diplomatiyasi to'g'risidagi konsepsiya loyihasi ishlab chiqarilgan. Bu loyiha parlamentlar aro ittifoqning parlament diplomatiyasi to'g'risidagi deklaratsiyasiga hamohang bo'ladi. Senator Yasmin Ratansi ayollarning jamiyatdagi roli, gender tenglikni ta'minlash xususida to'xtalib, parlamentda ayollar soni ortib borayotganiga e'tibor qaratdi. Davlatlar o'rtasidagi hamkorlik, parlamentlararo muloqotni rivojlantirish, tomonlarning xalqaro tashkilotlar doirasida bir-birini qo'llab-quvvatlash kabi masalalar ham muhokama qilindi. Jamoalar palatasi deputati Robert Alifant O'zbekistonda koronavirus tarqalishiga qarshi kurashish bo'yicha amaliy choralarga yuqori baho berdi. Senator Yona Martin hamkorlik sohasida hali ishga solinmagan ulkan imkoniyatlar mavjudligiga to'xtalib o'tdi. U dasturlar orqali talaba va o'qituvchilar ishtirokida qisqa muddatli stajirovkalarni tashkil etish, parlament vakillarining o'zaro tashriflar almashinuvini yo'lga qo'yish muhimligiga urg'u berdi. Muzokaralarda O'zbekiston-Kanada parlamentlararo aloqalarni kengaytirish zarurligi ta'kidlandi va barcha yo'nalishlar bo'yicha xalqaro shartnomalarni tezroq ratifikatsiya qilish masalasi ham e'tiborda bo'ldi. Ekspertlar fikriga ko'ra, ikki davlat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy munosabatlarga pandemiya salbiy ta'sir etishining oldini olish maqsadida parlamentlararo aloqalarni faollashtirish zarur. Shuningdek, BMT, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, parlamentlararo ittifoq kabi xalqaro tashkilotlar maydonida ikki davlat tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash borasida yakdil fikrga kelishdi.